fuqarolari patronat oilaga olingan. Patronat oilamizda Savat mahallasida joylashgan. O'zi shu patronat oilani tushunasizlarmi? Nimaligini? Komissiya a'zolari bilib olishdan keyin shunga ta'rif berib yuboring. Patronat oila bu ota-ona huquqidan butunlay mahrum bo'lgan bolalar. Va shunda qaror chiqadi, to'g'ri, mahrum qilishda sud qarori bo'ladi. Sud qarori onalikdan mahrum etilganligi yoki otalikdan mahrum etilganligi yoki ota yoki onaning yo'qligi bo'yicha belgilangan talabdir. Yordam berishlarga har bitta komissiya a'zosi o'zini faoliyatidan kelib chiqqan holda idoralar hamkorlikni kuchaytirish maqsadida belgilab olingan bolalarga nisbatan javobgarlik mexanizmlari ishonchli yo'lga qo'yish maqsadida o'sha strategiyada ham 2030 da ham alohida belgilab berilgan. Qaratilgan keng ko'lamli yondashuvni nazarda tutib shu yangi qarorlar belgilab qo'yilgan. 2026-yil 1-fevraldan bu farmon amalga oshirilishi belgilangan. Bunda zo'ravonlik natijasida oilasidan olingan bola yoki zo'ravonlik xavfi ostida bo'lgan bolalar uchun professional tutingan oila tizimi yo'lga qo'yiladi. Bu yangilik. Iqtisodiy blokda nima masala bor? Iqtisodiy blokka o'sha masalan bizda mehr daftari